Maşını da ötüp gitti. Şimdi Spak oyunu yaparsam böyle önce. Saat 12'ye kadar git yaptı. Bugün 27. 27. Fevral. Oyla da biraz sakınayım. İkinci oy. Yanvardan ikinci oy. Ben işten kaydettim. Saçım o'sib ketgan çünkü Toshkentda chiqsa barberga ishonmayman. Nima demoqchiman? O'zimga o'zim. Kimga gaparim? Qarach. Aytmoqchi bo'lgan narsam. Bu monotonnis, ishdagi monotonnis odamni zeriktiryapti. Depressiyaga tushyapti odam. Sekin iş aslında qiyinmas, men prema aytaman. İş qiyinmas, iş juda ham oson aslında o'ylab qarasa. Lekin aynan mana shu monotonnis keyin umrda o'tayotgani bu qattiq qiynayapti meni. Xo'p, keyin yana nima qilsa bo'ladi? Bu men rejalarim bor edi, YouTube'ga video qilish. Bir ikkita, uchta video bor edi. Video qilish, ularni qila olmayapman, to'g'risini aytaman. Keyin reelslar olish kerak edi Instagramga, aynan fashion haqida maslahatli videolar haqida. Ularni ham qila olmayapman, bunda hech kim ayblamayman, bunda faqat meni aybim bor. Men o'zimga o'zim vaqt topa olmayapman. Shu meni nima desa bo'ladi. Orzuimdagi ishni qilishga vaqt topa olmayapman. Keyin yana aytadigan narsam, bu narsalar meni qattiq ta'sir qilyapti. Men shu narsadan qilayotganimda qiynalyapman, to'g'risini aytsam. Prosta shu narsani qilmasdan yashab yurganimdan qiynalyapman. Keyin yana aytadigan narsa, yana aytmoqchi bo'lgan narsam, men namoz o'qimayapman. Afsuski, afsuski kulib gapirilgan narsa emas bu umuman. Lekin afsuski shunaqa bo'lib qolyapti oxirgi kunlari. O'zi aslida olganda ertalab turishni yaxshi ko'radigan odam edim. Ertalab turib eng mazmunli paytim ertalab edi. Hamma ishni ertalab qilardi odatda. Yugurish, o'zim bilan shug'ullanish, namoz o'qish. Ana meditatsiya deyman o'zim uchun o'zim. Müslümanlar meditasiyasi deb o'ylayman. To'g'risini aytsam, namoz. Lekin hozir yo'q. Aytsa bo'ladi. Connection yo'q hozir. Bu connection deganda faqat o'zim tushunaman. Videoga aytib bo'lmaydigan narsa connection. Deganda odamlardan o'tib oldim. Prosta odamlarni oldim, gapirib o'tib ketish qanday bir g'alati. Keyin yana aytadigan narsam, prosta dardlarimni aytib qo'ymanda. Hozir ideyaga qoldi. Razgovor qilishga. Xo'p, men og'zayib turadim. Aniq og'zayib turadim. Lekin og'zayib turadim qanaqa? Non, shakar ratsionda yo'q edi. Yog'li narsalar yo'q edi ratsionda. Qatelib olib tashlagandim bu narsalarni. Shuni orqasidan ozib turadim. Ozodiman. Hozir ham ozgan holatdaman. Bo'lmaydi. Lekin afsuski, afsuski yana non ishni boshladim. Yana shakar upotreblyat qilishni boshladim. Afsuski o'zim bilmayapman nima uchun qilyapman. Hop. Ikkita shakar, uchta shakar solamanda bo'ldi. Ertadan shakarsiz ichishni boshlayman yana deymanda. Ertasi kuni yana boshlayman. Yana shakar solaman uchta. Oldingi kuni ikkita solgan bo'lsam, bugun uchta solaman. Lekin o'zimga o'zim solmayman deb nima qilganman? So'z berganman, lekin so'zimni ustidan chiqmayman. Non masalasida ham shunaqa bo'ldi. Non yemayman ertadan deymanda. Men ozib turdim deymanda, lekin yana non yoraman. Afsuski, afsuski shunaqa. Buni yomon narsasini aytmoqchi bo'lsam, mana oz ketyapman, qo'zyapman. Mana 90 kilodan misol uchun 85 kiloga tushganman deylik misol uchun. Lekin hozir
90 bo'lganman boshlayotganimda. Hozir 90 dan o'tib ketaman hozir. Mana shuna qilayotganim uchun o'zim qisib yurib bitta yana boshlardim. Non, shakar yeyishdi. Bu degani 90 bo'lgan bo'lsam bosh edi, 60 boshlaganimda hozir undan ham o'tib ketaman. Mana ko'rsatgan ham bo'ladi. Ancha cho'zilib akuratni bo'lib qoladim, yana boshlandi mana ahvol. Keyin yana nimani gapirsa bo'ladi? Shu depressiya, yolg'izlik, ishdan chiqqanimda hech kimga telefon qila olmayman. Chunki hamma uxlayotgan bo'ladi. Umuman hech kim yo'q bo'lmaydi, afsuski. Xo'p, yana nimani aytsa bo'ladi? Bloknotga yozib yurardim o'zimni fikrlarimni, lekin afsuski hozir bloknotam nima qilmayapman, yozmayapman. Bunda ham faqat meni aybim. Kimnidir aybdor demoqchi emasman yoki hozirgi holatimni ayblamoqchi emasman. Faqat menda ayb. Shunchaki uyalyapmanmi yoki qo'rqayapmanmi nimadandir, kimnidir asudet qilishdan qo'rqayapmanmi, lekin yozmayapman bloknotga, lekin oldin yozardim qo'rqmasdan. Shunaqa gaplar hozircha. Afsuski. Ha, orzularimni gapirib beradigan bo'lsam, maqsadlar, orzular, reels olish, Instagramga reels olish, aynan fashion haqida, hajab 10 mingta prosmotr yig'ish, 10 mingta prosmotr yig'aman desam, o'zimga narsa olib beraman deb so'z berib qo'yganman. Xo'p. Yana bitta orzulardan, maqsadlardan iPhone olish, iPhone 12 Pro, lekin Hojibayevni gapi bor, iPhone 13 Pro olaman desang, 12 Pro olasan. Agar iPhone 12 Pro olaman desang, iPhone X ham ololmay o'tirarasan degan gaplari bor. O'shaning uchun 13 Pro deyapman o'zimga. Balki 13 Pro bo'lib qolar. 13 Pro bo'lsa yaxshi, 12 Pro bo'lsa ham mayli, xafa bo'lmaymiz. Asosiysi iPhone kerak hozircha. Xo'p, shunaqa gaplar. Finansiy tarafdan gapiradigan bo'lsam, finansiy juda yomon. Finansiy umuman tushunmayapman hech narsani. Afsuski, bu ham mening aybim. Xo'p. Uyga keldim. Hozirgi kvartiramga. Shunaqa gaplar. Endi uyga kirib uxlash kerak, ertaga ekzamenga borish kerak, meteorimga. Shunaqa gaplar.